Ko'rib turganingiz mana bu Cobalt rusumli mashina. Lirika tramadol sotuvchilari hamda oluvchilarini Chilonzor tumani ichki ishlar boshqarmasi operativ xizmat xodimlari tomonidan ushlash jarayonida shu holatga kelib qolgan. Shuni o'zi yo'q, vaziyatni naqadar murakkab ekanligini anglatadi. Darvoqa, bu savdoda faqat sotuvchilar yoki oluvchilar emas, balki ularga sherikchilik qilayotgan haydovchilar ham uchramoqda. Mashinam urib olgan edim, keyin sira ham aniydi deb pul bermadi. Bir 400 dollar qarz bo'lib, mashinam buzilayotibdi. O'shanga ozgina qiynalib qolib, keyin kuniga 100 mingdan beraman, yo bu yoqda sal ko'proq beraman. Kim aytdi shuni? Sabab sotayotgan u yo'q hozir. Kim masalan? U boshqalar edi. Bugun mashinangizda kimlar bor edi? Shu narsada qiz bor edi. Keyin mana bu tashqari turgan bola dori olaman dedi. Bundan oldin sizni mashinangizdan 200 pochka tramadol chiqqan edi. Esingizdami aka? Ha, unda ana Xitoy degan bolaniki edi. Men kiratib yurganimda unda ham dori sotadiganlarni siz mashinangizda olib yurardingiz, to'g'rimi? Men esa to'xta desa to'xtamasdan shu urlar qochib ketardingiz. Eslaysizmi shuni? Mavzuni tramadol va lirika savdosi bilan bog'liq bugungi operativ tadbirlardan boshlaganimizga hayron bo'lmang. Boisi bu masala bugungi kunda ko'pchilikka sir emas. Ammo shunday bo'lsa-da bu dori vositalari aslida nima maqsadda qo'llanilishi, dorixonalarda qanday tartibda sotilishi, turlari va bunga asosan kimlar ehtiyojmand ekanligini eslatib o'tishga to'g'ri keladi. Tibbiyotda hammamizga ma'lumki, har xil kasalliklar bor. Ko'pgina avtohalokatlari, ya'ni yo'l transport hodisalariga uchragan insonlarda birinchi yordam sifatida bu shok holat, ya'ni og'riq shok holatdan chiqarish uchun tramadol tavsiya qilinadi. Yoki bo'lmasa, og'ir jarrohlik operatsiyalar holatida ham bemorlarda bu tramadol og'riqni qoldirish sifatida ishlatiladi. Buni dozasini bize bu insonni og'irligiga qarab shifokor tavsiyasi bilan qo'llaniladigan preparat. Lirika dori vositasi bo'lsa, bu psixotrop dori hisoblanadi va bu lirikani biz ko'pgina holatlarda, mana tutqanog'i bor, epilepsiya holatlarida, undan tashqari ko'pgina ruhiy kasalliklarda qo'llaniladigan preparat va og'riq qoldiruvchi xususiyatga ega bo'lgan preparat. Bu ikkita preparatni ham nojo'ya ta'sirlari ko'p bo'lganligi uchun har bir shifokor bu narsani o'ylab tavsiya qiladi. Aslida dori insonni davolaydi, dardiga marham bo'ladi, kasalliklardan foriq qiladi. Ammo shunday dorilar borki, agar u betartib, me'yordan ortiq yoxud shifokorning hech qanday tavsiyasi bo'lmay iste'mol qilinsa, og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Jumladan tramadol va lirika ham aynan shunday dori vositasi hisoblanadi. Demakki, oramizda tabletka furushlar mavjud ekan, tabletka xo'llar ham bor. Xo'sh, ular buni zararlari haqida bilarmikinlar? Tramadol vositasini oladigan bo'lsak, birinchi navbatda qaramlilik, ya'ni bu ruhan hamda jismonan o'ziga tobe qilib qo'yadi. Va bundan tashqari ko'pgina mana psixotrop modda, mana lirikani oladigan bo'lsak, uning tarkibida pregabalin. Bu ham xuddi shunaqa insonni o'ziga o'rgatib qo'yadigan dori vositasi hisoblanadi. Bu dori vositasini ichgandan keyin nima bo'ladi? Sog'lom inson, sog'lom organizmda sog'lom faoliyat kechyapti. Afsuski, bizda bu organizmga o'zi tushunmagan holatdagi dori vositasini kirityapmiz, ya'ni giyohvand modda, psixotrop modda. Bu organizm birinchi navbatda buni iste'mol qilganda tushunmaydi nima bo'layotganini. Sodda tilda gapirganimizda hamma, masalan, miya hamma faoliyatini inson organizmi boshqaradigan bo'lsa, tushunmagan holatda bu organizmda kutilmaganda ozgina, masalan, shu mahalda kayfiyat ko'tarilishi mumkin, mana og'riqlar qoladigan bo'lsa, undagi bezovtaliklarni bartaraf qilishi mumkin, yoki kam miqdorda bo'lsa ham o'sha uyqusiga ta'sir qilgan bo'lishi mumkin birinchi iste'molda. Keyingi iste'molida bu shunaqa moddaki insonni boshqara boshlaydi. Ya'ni inson organizmiga bu modda kirganidan keyin har bir inson bu narsaga tobe bo'lib qoldi. Chiqib ketish qiyin. Endi organizm bu moddaga o'rgandi va talab kuchayadi.
Demek ki dorixonalarda asosan shifokor tavsiyasiga ko'ra sotilish kerak bo'lgan bu dori vositalari hammaga ham berilavermas ekan. Xo'sh, bu haqida dorixona sotuvchilari qay darajada ma'lumotga ega? O'rganishlar jarayonida bunga oydinlik kiritishga harakat qildik. Assalomu alaykum. Mahalla telekanali jurnalist nigohida ko'rsuvdan. Lirika, tramadol degan dori vositalari sotiladimi sizda? Sotilmaydi. Bu dorilar o'zi retsept bilan sotiladigan dorilar. Davlat aptekalaridan, dori-darmonlardan topsangiz bo'ladi. Xususiy? Bu xususiy. Bu faqat shifokor tavsiyasi bilan? Faqat retsept bilan. Nega bilmaysizlarmi u dorixona qilib? Bilamiz. Sizdan hozir sotmaganmiz-da? Yo'q, hozir anchadan beri sotilmaydi. Bizdan suvdamiz yo'q, shuning uchun ma'lumot ortiqcha berib emas. Mana shu dori vositalarini so'rab kiradiganlar ham ushlaydimi? Bor. Dorixona sotuvchi sifatida qanday ma'lumotga egasiz bu yerda? Nima o'zi u? Psixotropni dori vositalar guruhiga kiradi. Retseptorni preparat hisoblanadi. Biz retseptor bu dori sotilmaydi. Aptekalarda sotish mumkin emas. Asosan qanday holatlarga nisbatan qo'llaniladi u dori vositasi? Psixotropni nevrologik preparat. Og'riq qoldiruvchi? Da, kuchli og'riq qoldiruvchi effekti ham bor. Tramadol, lirika so'rab kiruvchi mijozlar ham uchraydimi? Uchraydi. Asosan qanday bir yoshlar? Tavsiya bormi? Yosh. Yosh bolalar-da? Da, kollej, institut o'quvchilari. Qo'lida bir shifokor tavsiyasi bormi? Yo'q. Shunda eshikdan, og'zidan keladi lirika bormi, yo'qmi? Yo'q, ush javobini oladi, chiqib ushlab chiqib ketishi. Insonni ham ruhan ham jismonan qaramlikka olib keluvchi bu psixotrop dori vositalari ta'sirida bir qancha jinoyatchilik va huquqbuzarliklar yuzaga kelayotganligi ham bor gap. Bularning ishtirokchilari asosan yoshlar ekanligini inobatga oladigan bo'lsak, masala yanada jiddiylashadi. Sababi yoshlar bizning kelajagimiz, ertamiz egalari. Bori yo'g'imiz aslida ular. Shunday ekan, bu illatlarning avj olishi eng avvalo oilalardagi sog'lom muhitga, mahallani tinch totuvligiga, jamiyat rivojiga o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatmay qolmaydi. Badanga og'ir shikast yetkazish, pichoq yordamida trans vositalarini mazkur giyohvandlik vositalar ta'sirida boshqarib, mast holatda, demak, yo'l transport hodisalari sodir etish, hatto odamlarni o'limi bilan bog'liq holat, qasddan odam o'ldirish, firibgarlik kabi jinoyatlar juda ko'paydi. O'zining homiladorligidan foydalanib, hatto buni javobgarlikdan qutulib qolish uchun dastak qilib dori furushlik qilayotgan mana bu qizning ahvoliga achinasan kishi. Albatta, o'z farzandining kelajagi haqida qayg'urmagan inson birovlarning dilbandlari haqida o'ylarmidi? Majburlar sotdi. Qaysi odam olib ketadi? 10 ta, 20 ta, to'g'rimi? Shularning ham oilasi bor, bola-chaqasi bor. Guvohi bo'lganingizdek, tramadol va lirika psixotrop dori vositalarining noqonuniy savdosi bilan bog'liq vaziyat shu darajada murakkab ediki, albatta bunga qonun doirasida yechim topish, bunday holatlarga chek qo'yish lozim edi. Joriy yilning 23-oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga jamoat xavfsizligini ta'minlashga va jinoiy javobgarlikni liberallashtirishga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun kuchga kirdi. Ushbu qonun hujjatlarida hozir birinchisi bu ya'ni dorixonalardan tashqi muhitda dori-darmonlarni sotishni cheklash va ikkinchisi ba'zi bir o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotining konvensiyalariga kiritilgan ro'yxatlar asosida va shu bilan bir qatorda ichki talabdan kelib chiqqan bir qator dori vositalarini, sintetik narkotiklarni ro'yxatini, ya'ni taqiqlangan ro'yxat, nazoratga olingan ro'yxatlarga kiritdik. Bu nafaqat shu faqat tramadol yiliki shunga o'xshagan bir dori yo nalbufin kabi dorilarni noqonuniy tarqalish bilan bog'liq bo'lgan hujjat emas. Bu yerda biz mana hozir dunyoda juda ham bir katta muammoga aylangan sintetik narkotiklar bor. Spice'larni avvalgi 330-sonli vazirlar mahkamasi qarorida bor yo'g'i 80 turi kiritilgan edi. Lekin hozir uni 1000 dan ortiq turi dunyoda tayyorlab va shu noqonuniy savdoga chiqarganligini hisobga olgan holda biz 6 ta guruhga ajratdik. Aynan qaysi turdagi shu sintetik narkotik ushalsa ham agar shu 6 guruhdan biriga to'g'ri kelsa, u jinoiy javobgarlikka tortiladigan qildik. Demak, sintetik narkotiklarning barchasini O'zbekistonda kirib kelishini oldini olish maqsadida taqiqladik respublikamizda.
Mazkur qonun bilan jinoyat kodeksiga giyohvand vositalar va ularning analoglari degan tushuncha kiritildi. Unga esa kimyoviy tuzilishi va xossalariga ko'ra giyohvandlik vositalariga o'xshash bo'lgan, ular singari ruhiyatga faol ta'sir etadigan kelib chiqishi sintetik yoki tabiiy moddalar kiradi. Endilikda jinoyat kodeksi bilan nafaqat giyohvandlik vositalari, balki u bilan bir qatorda giyohvandlik vositalarining analoglari bilan bog'liq jinoyatlar ham ta'qib qilinadi. Analog tushunchasini jinoyat kodeksiga kiritdikki, agar giyohvand modda ro'yxatda bormi, yo'qmi, lekin uni analogi deb ekspertlar xulosa qilsa, u baribir jinoiy javobgarlikka tortiladigan bir shaklga keltirdik qonunchiligimizni. Barcha hozirgi kundagi respublikamizda dori-darmonlar hammasi aptekadan tashqi muhitda sotiladigan bo'lsa, bu birinchisi katta ma'muriy javobgarlik, agar ikkinchi qayta sodir etadigan bo'lsa, bu jinoiy javobgarlikka tortiladi. Qonunda jinoyat va ma'muriy kodekslarga giyohvand moddalar analogining noqonuniy savdosi uchun javobgarlik tushunchasi kiritilishi qayd etilgan. Shunday holatda lirika, sanata, tramadol kabi psixotrop dori vositalarini noqonuniy sotish bilan shug'ullangan shaxslarni endilikda giyohvand moddalar sotuvchisi sifatida baholanadi va tegishli jazoga tortiladi. Jumladan kuni kecha jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida aynan lirika dori vositasini iste'mol qilgan holatda bir qancha jinoyat sodir etgan fuqaroga nisbatan sud hukmi o'qildi. 2018-yil noyabr oyining 16 kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudining sudlov hay'ati o'z binosida ochiq sud majlisida Akbarovga nisbatan jinoyat ishini ko'rib chiqdi. Ish hujjatlariga ko'ra Akbarov Said Nurmon Zayniddin o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168-modda 3-qismi B bandi 25-modda orqali 97-modda 2-qismi A, I, O bandlari bilan ayblangan. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 60-61-moddalariga muvofiq Akbarovga tayinlangan jazoni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar Chilonzor tuman sudining 2018-yil 4-iyundagi hukmiga asosan tayinlangan jazoning o'talmagan qismini qisman qo'shish yo'li bilan uzil-kesil 16 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazoni umumiy tartibli koloniyada o'tash belgilansin. Akbarovga nisbatan qo'llanilgan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi o'zgarishsiz qoldirilsin. Jazoni o'tash muddati 2018-yil 14-iyuldan boshlab hisoblansin. Akbarovga jinoyat kodeksining 96-moddasiga asosan jazoni o'tash joylarida zaharvandlikdan, lirika yana san'at zaharvandligidan majburiy tartibda tibbiy yo'sinda davolanish choralari belgilansin. Sudlanuvchi misolida narkotik moddaga o'rganib qolgan. Uni oqibatida mana nechta jinoyat sodir etyapti. 2 marta undan oldin 2 marta sudlangan. Firibgarlik va demak o'g'irlik jinoyatlarini sodir etishda ayblanib sudga berib, yerlab demak sud tomonidan u jazoga tortilgan. O'sha mana sudlanuvchining gaplarini eshitdik. Sudlanuvchi o'sha unga mablag'lar nima uchun kerak? O'sha demak narkotik modda sotib olish uchun kerakligini aytdi. Tramadol, lirika demak dori vositalari ham o'sha narkotik moddalar ro'yxatiga kiritildi va unga jinoiy javobgarlik belgilandi. Hozir mana qisqa vaqt ichida nechta fuqarolar ushlanib, mana o'sha jinoiy javobgarlikka tortildi. Muammo o'z-o'zidan yuzaga kelmaydi. Aslida bu yillar davomidagi e'tiborsizlik va mas'uliyatsizlikning hosilasi. Xuddi niholni qanday parvarishlasangiz, shunday qadroslagani kabi, bolani ham avvalo oilada moddiy va ma'naviy poydevorini mustahkamlash zarur. Shundagina biz kelajakni ishonib topshira oladigan yoshlar voyaga yetadi. Ammo qayerdagi psixotrop dori vositalariga qaram bo'lib, turli jinoyatlarni sodir etayotganlar nafaqat oilasini, balki o'z kelajagini ham barbod qilishayotganini anglashyaptimikin? Axir 16 yil oz buncha vaqtmi? Bir inson voyaga yetadi bu yoshda. Achinarlisi umrning eng qimmatli daqiqalari giyohvandlik sabab zavol topmoqda. Bu kabilar kam deysizmi? Hozir mana shu muammoning sabablarini o'rganganimizda ko'pchilik aynan bu narsani muammoning sababini oilaviy muhit bilan bog'layapti. Siz nima deb o'ylaysiz? Oilaviy muhitda qanday tarbiyalangandi mana shu o'g'lingiz va nima sababdan bu yo'lga kirib qoldi? Bir yil ichida kimdir beli og'rigan shu doriga o'rgatib qo'ygan. 3 kun ichida o'rganib qolgan. O'zi bexosdan bilmasdan belim og'riyapti degan shu doriga o'rganib qoldi. Bilib qolganimdan keyin shaharda yotqizmagan balnitsam qolmadi. Narkoman u bu deyishyapti, lekin bu bolalar hammasi shu yerda shaharda o'zimizni bolalar.
ko'rdim, hammasi guldek bo'ldi. Bilar bilmay shu narsalarga qo'l urib qo'yibdi. Nima sabab bo'lyapti? Bu yigitlardan shu dori ichgandan keyin bundan chiqib keta olmas ekan. Mana men degan balnitsa ham davolay olmayapti. Nahotki o'sha ichib kelgan paytda alomatlari sezilmadi. Nahotki sezmadingiz uni? Sezdim. Alomatlari sezgan kunidan men borib doktorlarning maslahatlari bilan bitta ham qo'ymay hamma ishini qildim. Lekin bu narsadan chiqib ketmas ekan. Aslida xatolar shunchaki adashish emas, balki bu tanlov. Shu o'rinda haqli bir savol tug'iladi. O'qishga, ishlashga boringki, bo'sh vaqtini unumli o'tkazishga barcha sharoitlar yaratilgan bir paytda, nega aynan ayrim yoshlarning tanlovi psixotrop dori vositalariga qaramlik bo'lmoqda? Bunga o'z vaqtida chek qo'ymas ekanmiz, ana shu tanlovdan manfaatdor kuchlarning tegirmoniga suv qo'ygan bo'lamiz. Afsuski, biz loqaytlik tufayli yoshlarimizning sog'lig'i, umri, taqdirini, achinarlisi kelajagini ana shu manfaatdor kuchlarning cho'ntagini qappaytirish uchun taqdim qilyapmiz. O'ylaymizki, qabul qilingan qonun bu kabi g'arazli kuchlarning yo'liga to'siq bo'lishi bilan bir qatorda yoshlarimiz orasida sog'lom turmush tarzini shakllantirishga keng yo'l ochadi.